Endi bu yoqqa sentr vinimaniyaga ishlab chiqaruvchi emas, kim kelyapti? Mijoz kelyapti. Bundan bu yoqqa jang bozorda bo'lmaydi akalar. Bundan bu yoqqa jang yopiq bozorda ham bo'lmaydi. Chunki yopiq bozorlar ochiq bozorlar sindiradi-da. O'zi shunaqa tendensiya bor. Yevropada ham, Turkiyada ham hattoki yopiq bozorlar, supermarketlar, gipermarketlar chiqib masalan Batten mi, Vibrant mi, Olmax mi, Vukar başkaları çıkkandan keyin Abu Sahi ya ki aleginde savda normalliğine düştü. Sezilerdi derecede. Yani open air market bilen buna kadar supermarketler ortasında aligi boshlanadi. Bu tabiiydi, lekin bu yam hatta eskirdi. Bundan bir ağa en katta jang iste'molchilarda ongida bo'ladi. Siz ana shu joyda, ana shu mana shu joydan o'rni egallashingiz kerak. Bu yoqqa online jang ketadi. Hatto gipermarketlarda ham, supermarketlarda ham bu yoqqa onlayni chiqadi. Agar internet bo'lsa, oxirida men ko'rsataman. Biz ham shu loyihani 1-2 yilda boshlaymiz. Ya'ni 3D bozorlar chiqadi. Xuddi korzinkani olib, marketda ichida yuryapsizda, istalgan mahsulotingizni oldida to'xtaysiz, 3D modeli shunday chiqadi, aylanib, o'sha masalan oddiy boya zo'r nom ko'rib qoldim, mana Sutella degan kimniki ekan o'sha? Nutellaga o'xshagan. Ha, bo'ldi. O'sha Sutella degan narsa bunday aylanadi, definition chiqadi bu yoqda, narx chiqadi. 1 2 3 ta tars olasiz, korzinkaga tushiradi. Hamma narsani olib onlayn. Haligi kassani oldiga kelasiz, kassani oldida konveyer bo'lib o'tadi, narx chiqadi. Shunday Visa kartdan yoki MasterCarddan to'laysiz, agar o'zimizda bo'lsa, PayMe'dan to'laysizda, sizga ikkita offer beradi. Joyda olib ketasizmi, yuzga borib berasizmi? Joyda olib ketadigan bo'lsangiz, mashinangizning kelishingizga tayyor qilib turadi, shuni hisob olib ketaverasiz. Haligi stendga chiqarib turing. Shu levelga chiqyapti, hatto yopiq bozorlardan damini olib qolyapti bu onlayn marketingning oldida. Bu eng oxirgisi. Lekin ungacha bo'lgan holatda, birinchi masala mahsulot bo'lgan, eng asosiy masala bu yerda mahsulot bo'lgan. Ikkinchisi, iste'molchilarning sekin-asta xohish va ehtiyojlari rolini boshladi 2005-yilga nisbatan. Sababi ishlab chiqaruvchilar soni ko'payib, sekin-asta taklif talabga nisbatan oshgandan keyin talabni egasi bu yerda asosiy o'yinchi bo'lib qoladi. Bundan keyin insonning ongi va hissiyotlari bu yerda ko'proq emotionga ishlagan bo'lsa, bu joyda men aytgan sun'iy intellekt va texnologiyalar juda ham katta rol o'ynab boshladi. Bu marketing evolyutsiyasi edi. Mana uni otini marketing 1.0, buni 2.0, buni 3.0 va buni 4.0 deyishadi. Bugun xo'p 15-16 oktyabr bo'lsa, 2021 yil yanvar oyida marketing 5.0 chiqdi. 5.0 da inshaalloh en faktorda men tushuntirib beraman. Ya'ni insonga yo'naltirilgan texnologiya, Technology for Human degan 5.0'da bir yerde kırpmak almış.